Salom alaykum uzr yangiliklari. Bugunimizda yangiliklarimiz. Green 70 Pro va Minord versus haqida face-to-face restoratori endi shurikka bog'landik. Promo efir qilib, promo efirda men savollar berdim. Minord va Green 71 da versusi bo'lsa qanday bo'lardi? Nima fikr bildirasiz? Minord texnikasi kuchlimi yoki Greendikimi deb o'zining fikrini aytib o'tdi va Uzbom haqida ozgina gurunglashdik. O'zini bo'lgan ishkallari haqida. Qaniki tipatsiyasi bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Katta foyda olish vaqti keldi. G'olib komandalarni oldindan toping va katta foyda qiling. Omadsiz hisobni o'chirib tashlang va qaytadan bizning silka orqali ro'yxatda o'ting va 2 million so'm bonusga ega bo'ling. Omad silkasi opsiyada bo'ladi. O'z omadingizni sinab ko'ring. Yosh ijodkormisiz, treklaringizni ko'proq odam eshitishini xohlaysiz, unda biz sizga yordam beramiz. Sizning treklaringizni o'z videolarimizda reklama qilib joylaymiz va bonus sifatida ijtimoiy tarmoqlaringizda ham reklama qilib beramiz. Xizmat pullik va tafsil ma'lumot uchun Telegram orqali bizga bog'laning. Ichkaga kelayotgan savolni men hammaga o'xshay javob berib chiqa qolay. Baxtiyor 21 nima uchun face to face dan snat qildim? Snat qilingani yo'q, kecha ertalab direktimga yozgan ekan. Aka ma'lum sabablarga ko'ra, men bilasizlar, shifokor, hozir mana COVID pandemiya hammasi avjiga chiqib ketgan payt, shu sababli nima qila olmayman. Yo'q, o'zi oktyabrga suringlar deb so'radi. Ya'ni sudda bilan bo'lish kerak bo'lgan narsa. Vaalaykum assalom. Bu savol bermoqchi ekan. Bo'ladi, bo'ladi, faqat men hozir san yozaver, qo'ych, men ana qo'raman, ответ yozaveraman. Nima deyotdim? Ha, oktyabrga suringlar deb aytdi. Oktyabrga men o'zimni shaxsiy ishlarim bo'ladi, shu sabab nima qila olmasam kerak menimcha. Ya'ni 50ga 50 deydi, xullas, imkoniyat kamayib ketadi, o'sha uchun qilishga tavakkal qilmaslikka qaror qildim va Man Nazarov bilan Sherdir Kriminal o'rtasidagi jang bo'ladi. Kстати, show biznes anadanga qarshi, undergroundga qarshi. Eshitilishini qaraylik. Shunaqa ekan, shunaqa yengilikda face to face nimaga to'xtab qoldi degan savolni ko'p berishadi. Menimcha javob qiyin emas. O'sha pandemiya, karantin bo'lgan uchun bilasizlar, ko'p narsalar nima deydi, to'xtab qolgan. Faqat sport, bo'lmi, san'at, bo'lmi, hamma soha. Так, Minor va Green versus nima deysiz? Fikriz o'kan. Fikrim birinchidan Minor chiqolmaydi Green bilan hech qanaqasiga. Даже o'sha Farg'onada organizovat qilsak ham chiqolmaydi. Chunki men demoqchi bo'lganim, umrida versuski battle ga ham chiqqanini men chiqadi, audio battle ga ham ko'rmaganman qattiqlar chiqqanini. Chiqmagan odam qanaq qilib face to face da shunaqa bir obro' e'tibor, не то что face to face, любой battle da ham green baribir greenligini ko'rsatgan deb bo'y joyda. Agar haqiqatda o'sha yuragidan addushi yondashib, bir nastroyi to'g'ri berolsa, shu 10 ta minor kelsa ham green menimcha hech qanaqa bir ortiqcha muammosiz g'alaba qozonsa kerak, mani shaxsiy fikrim. Birinchidan, ikkinchidan chiqaman degan odam Farg'ona, Namangan, Samarqand deb o'tirmaydi, любой joyda chiqaman deydi. U agar просто menimcha Farg'onada o'tgani u o'zi ham prekrasno biladi, ko'pchilikni g'ashiga tegib qo'ygan, ana qilib qo'ygan, o'zi kelsam mani asballar urishadi, u prekrasno biladi o'sha narsani. Tag'in ham Farg'onada ham organizovat qilish mumkin. Mani u yerda son mingta rodnoylarim bor, manga nechi marta chiqishgan ham Farg'onada qilaylik mana shu yerda ham deb. Lekin aytdim, agar Toshkentda bo'lsa, men o'sha xavfsizlikni, ya'ni o'sha kirgilikdan kelayotgan bizani mehmonlarni xavfsizligini shaxsan o'zim bo'ynimga olib, o'sha qo'ylov pitegacha borgunicha xavfsizligini ta'minlab beraman deb storiesda aytdim. Lekin ular kelishmaydi, men bilaman bu narsani. Shunaqa ekan, bo'lmaydigan, o'xshamaydigan, hech qachon amalga oshmaydigan narsaga ularni ko'pirtirib, qaribda sondib gapirish nisbatan, chunki bo'ladigan bo'lsa,
sırası ana kısa bulardım. Her dönem yetken var. Face to face eşikleri hemen ucun ocuk. Ben de azı haterlaneyem op çıkken ben. Bilesle. Ben de haterlaneyem mümkün vergen ben. Bu o bilen de ben sportlanmak için bugün ben. Yani ben halis ben. Hiç kimge yan basıp kimge yanır bir. Ben de azı hakemlik sistemesini hem op peşegen ben. Çünkü her kılışı tanış bilis boptu, satılıptı, başka boptu. Degan shunaqa bir har xil ortiqcha gaplar bo'lmasligi uchun shunaqa narsani olib tashaganman. Tak. Tak. Minor roxtli qilib qo'ydik-ku. Minor MP3 yutishini hamma biladi chunki Green Afterski. Yo. Sizlar yana o'sha xato fikrli gapirasizlar. Hech qachon MP3 bilan versus adashtirmanglar. Umuman boshqa narsa misol to'g'ri trek tomonlama kuchli bo'lishi mumkin. Misol birorta rapper trek yaxshi 2-3 ta hit trek chiqargan bo'lishi mumkin, lekin u versusga chiqqandan keyin versuslarga u ovoz yozish studiyasi emas, versusga chiqqandan keyin u raqibni ko'rib turadi. Misol trekda nimadir ovoz o'xshamay qolsa zapisi boshqatdan yozsa bo'ladi yoki tekstda, lekin versusda bo'ldi, u aytilgan gap otilgan o'quv. Shu uchun zo'r trek chiqaradi degani u battle yutadi degani emas. U battle umuman boshqa narsa. Battle qila olmagan reper o'zi reper emas, o'zi. O'zida. Tak, va mana o'zi Rajab Beke qo'shildilar, MC Bajo mana battle karollaridan bittasi o'zi rapdi. Yor bilan uzbun versus qilib qolsa deylikda, misol kim kuchli. To'g'ri oldim. Men savolni boshqacharoq berardim. U ikkalov o'zi versus qila oladimi deb so'ragan bo'lardim men agar sizlarni o'rningizda bo'lganda. Nima deyishim mumkin? Qila olmaydi ular. Ular chunki reper emas. Ular reper emas. Versus qila olmaydigan, battlega chiqa olmaydigan reper reper emas. Men aktyor teatrda o'ynamaydigan aktyor aktyor emasda, cho'ngsilami u kinoda o'ynashi mumkin, tanish bilish qilib anu konfetka deydimi mana misol Ahad Qayumni kinolarini olaylik, Lubo anaqani olaylik, lekin u misol Muqimiy teatrda yoki Hamza teatrda i tak далее misol Farg'ona teatrda, Samarqand teatrda chiqsa u qilolmaydi u narsa, u chunki aktyor emas, cho'ngsilami. Bu sizlar aytayotgan anaqa ham hozir ikkalov u ular reper emas, ular просто mashhurlikni yaxshi ko'radigan odamlar, shu orqali e'tiborga tushishni yaxshi ko'radigan odamlar. Kстати, Diyor og'ayni, ya'ni tani har xil gaplab ketmasin, ko'rishsa anaqa qilib qo'yishim mumkin. Endi og'aynim emas, yaxshi tanishim, necha yil o'sha bitta zamonda ijod qilganmiz, studiyalarda, partiyalarda ko'rishib, так что taraflama yaxshi. Так, demak siz rapper emas deya olasiz. Yo'q, yo'q, to'xtanglar. Gap battle haqida ketdi. Da, agar umumiy oladigan bo'lsa, mening fikrim shunaqa. Umumiy oladigan bo'lsa. Chunki battle qila olmaydigan rapper rapper emas. Men uni любойчасiga keltirib beraman, любойчасiga. Tug'ma talant bo'lish kerak-da, mana freestyle degan narsa bor. O'zi mana Bajo turibdi bo'ldi. Bajo fikrimni tasdiqlashi mumkin. Mana mash Bajo zani face to face finalda qatnashgan, o'sha Samarqanddagi mahalliy battle'da. O'tdi, hech qanaqa mavzu berilmaydi. Opponentning daji kimligini ham bilmaysan. Men o'zim ham bunaqa battle'larda ko'p qatnashganman. Endi afsuski u payt mana bunaqa telefonlarga kuchli emas edi, ko'p tarixga muhrlanmay qolgan. O'sha paytda joyida beriladi. Mavzu ham mana opponent, mana battle ketdi davlat. Ana u haqiqiy battle. U chunki haqiqiy rapper-da u. U joyida to'qib tashlaydi. Bo'ldi, raz etdi, uyga o'tirib tekst yozib, buni yodlab, u nima uchun ana telefonlarni tanqid qildim, chunki telefonlarni tanqid qilganimni sababi mana даже o'sha tekstni yodlamagan taqdirda ham
o'sha joyida freestyle qilib menimcha fikr ifodalab berish kerak haqiqiy reper man shunaqa hisoblayman. Bilmadim bizni ishlash kerak kimdir aytishi mumkin u qiyin masalada nima olson hozir hech narsa olson emas. Так, keyingi savolim shunday bo'ldi. Face to face kinaga green chiqmay qoldim mashg'ulotga. Yo, endi green yetarlicha chiqib bergan face to face-ga. Face to face rivojiga eng katta hissa qo'shgan reperlardan 3ta bo'lsa, misol deyman, o'shalardan bittasi green bo'ladi. Nima chiqmay qo'ygan endi xabaringlar bor. Shu har xil boshiga har xil ko'rguliklar tushdi. Endi biz ajoyib qo'yib yonda turmagan bo'lsam ham, ba'zi bir achindim, ba'zi bir chiqqandan keyin xursand bo'ldim mana qaytgandan keyin. Doim shu ko'rganlari shu bo'lsin. Hamisha duoda bo'lganmiz. Ну, lekin bo'ldi boshqa chiqmaydi degan emas, u chiqadi, xohlasa agar. Endi Green o'ziga shunaqa reyting qildiki, chiqqanga yarasha haqiqiy bir uruvin bilan chiqish kerak, chunki shu darajaga yetib keldi-da o'sha hozirgi kunda. Misol mana Ruslan Fanemen bilan Green bo'lsa, men ham tashkilotchi ham muxlis sifatida mazah ko'rgan bo'lardim men shu nimani. Так что bilan o'rtangizda tortishuvlar bo'lganda nima bo'ldi, ko'rishib oldinglarmi? Ko'rishib oldingiz, 2 marta ko'rishgan bo'lsak ham, 2 marta ham katta janjallar bo'lib ketdi. Так что bilmayman, yopilmaydigancha emas menimcha. Endi u boshqa daraja, men boshqa daraja. Uni yo'li boshqa, meni yo'lim boshqa, meni yo'lim boshqa. Şey tomaru manage ma unutorgan ma unutay man doğrusu çünkü endi nima deydi mana televideniyalarda ishlayman hozir asta sekinlik bilan mana o'sha katta-katta saytlardan taklif tushyapti shu demoqchi bo'lganim yo'qotadigan narsam ko'p de mana uni hech narsa yo'qotadigan hech narsasi yo'q shuning uchun ayo deb tanu falan qasan qilani deb ertaga bizani karyeramga minus bo'ladigan narsa menimcha kerak emas. Shunaqa ekan, так что farqi yo'q. Ko'rishmaganimiz ma'qul menimcha. Chunki ko'rishsa ishkal bo'ladi. Mani bilasizlar, men hech qachon kim bilandir beshtasha, besh ol bo'pti do'stlashaylik demayman. Men kimdir yoqmadimi, to uni bir nima qilmagunimcha men o'zimga kelmayman. Xarakterim shunaqa-da mani. O'sha uchun ani yarashib olinglar. Yo'q, yo'q. Bizani yarashtirmoqchi bo'lganlar nechta bo'lgan. Men o'zim oldimga kelib, "Oke, ani ikkita legendasizlar, boshqasilar yarashinglar" deb. Yaxshi bo'lardi. Anaqa. Endi balki yaxshi bo'lardi, kim biladi. Mallaga yarashga harakat qilganman boshida. Qarasam, chunki u tarafdan unaqa jalani kelmayapti-da, bu bo'ldi, dushmanlik bo'lsa, dushmanlik значит. Farqi yo'q, men bilasizlar, xohlasa dushman bo'laman, xohlasa do'st bo'laman любой odamga. U mana qanaqa bo'lishim u odamdan, u odamga bog'liq-da. Urush e'lon qilsa, katta xato qilib qo'ygan bo'ladi. Agar qo'l cho'zib, mana shunaqa qilsa, men ham jan nima deydi bir o'zidan ketgan odam emasman, men ham to'g'ri qabul qilaman ko'p narsani. Farqi yo'q, так что kim do'stlik предлагает qilsa, men do'stman. Agar kim dushman bo'lmoqchi bo'lsa, не советую говорю. Shunaqa gaplar. MC Badger. Sani ham hurmating jigaram. Odam sizlarni ham sog'indi, bir Samarqandga borsam xudo xolisi. Bayar ziyorat qilib kelaman hammanglarni. O'zing yaxshimi uydagilar? Bola chaqa hammaligi tinchmi? Taking savolim deyim, sol Jahongir Abdujonov visi taklif qilsa versiz. Birinchidan Jahongir Abdujonov menga versus taklif qilmaydi, u aniq.
agar taklif qilsa chiqaman, nega chiqmas ekanman. Faqat u reperska aytolmaydi-da. Rep, ya'ni chetga qila olmaydi, понятно, yo chiqaman, dushi nimaga? Debatda chiqishim mumkin, как deputat sifatida. Kelajakda deputat bo'laman degan ekansiz, agarda sinadingiz, o'shanda uzrabga yordam bo'larmidi deb chiqishga. Deputatlik masalasida hazillashayotganim yo'q, o'sha partiyaga a'zo bo'ldim, dasturlarimni berdim. Boya o'sha yuqorida aytganimdek, nima uchun men temani yopordim deganim, o'sha qaysi plasdan urushib qoldingiz, nima bo'ldi deb. Aytaman, meni kelajagimga bu narsa asabga o'ynaydigan holat bo'lib qolishi mumkin-da, ya'ni ertaga misol bo'ladi ko'tirnovchini anaqa kirkovlik deganlar, mana bunaqa odam ekansiz yo'q bu deb o'shuning uchun bunaqa narsalardan ancha uzoqlashdim. Mana shikal o'zi uzrab sinonimi shikal bo'lib qoldida, bu tinchlik bo'lmaydi baribir hech qachon manimcha, chunki man 10 yildan beri cho'pda bo'lsam biror marta qattiq tinchlik ko'rmaganman, постоянно urush janjal shikal. Yangi avloddan umid qilgandim, yangi avlod ham o'sha shikal bilan nariga o'tmayapti, даже battarlashyapti.